qancha ertaroq tarvuzni yetishtirsak, shuncha iqtisodiy daromad olishimiz mumkin. Dehqonni o'zi pishgan tarvuzlardan olib chiqish kerak, chunki o'zi uchun ham kerak, bu xalqimiz uchun ham kerak. Mahsulotlar laboratoriyada tekshirilib, ular iste'molga yaroqli yoki yaroqsiz emasligi to'g'risida ma'lumot beriladi. Tez tekshirib berish xususiyatiga ega bo'lgan laboratoriyalar bilan jihozlangan. Mirishkorlarimiz polis ekinlarini yetishtirishning o'ziga xos sir-sinoatlarini yaxshi bilishadi. Xorazm, Qashqadaryo, Surxondaryo hamda Jizzax, Sirdaryoning keng dalalarida, shuningdek Lalmi maydonida yetishtirilgan bu shifobaxsh ne'matning ichki va tashqi bozorlar peshtaxtalarini to'ldirishda dehqonlarimizning o'rni beqiyos. 70 gün, 65 günda ko'cha tekamiz, shuni uzamiz, pishadi shu paytgacha. Bu Nitsa degan tarz navlari. Bir 10 yıl mı bu kalçikli Özbekistan'a kegeniye şundan ekip yetiştirip duramız. Biz de hazır daha şükür 15 kele geçin bu taruzumuz. 8 kele de 15 kele geçin. Doğruli damarlar köptüydüler. Özümüz cüde istimal kıyanımızda aynı sıkışken nispeten yazgı ki yanda adamı böyle ağrıydı dedi o dedi. Aşı narsalarını yeseriz cüde faydalıydı. Değerli bizana bu iklimimiz yıl devamında bizana poliz ekinlari ayniqsa qovun mahsuloti bilan ta'minlash imkoniyatiga egadir. Bunda bizada mana bizning Qashqadaryo viloyatlarimiz mana erta mahsulot yetishtirib berishadi. Ularda issiq bo'lgani uchun ular bir muddat oldinroq ekishadi. Chunki ular dekabr oyidan harakat qilishib, plyonkalar ostida hozir shunaqa dehqonlarimiz yaxshi imkoniyatlarga ega bo'lib ketishdi. Hamda ularni bitta ham stakanda tayyorlashadi. Bundan tashqari plyonka ostiga hamda plyonkani ikki martalab ikki qayta duga qilib, unda issiqlik ham ko'p talab qilmaydi. Shuni hisobiga ham may oylarining 15-larigacha qovun tarzida yetkazish imkoniyatiga ega bo'ladi. Eslatma. Ba'zi poliz ekinlari plyonka ostida erta bahorda ekilib, may oyining dastlabki kunlarida bozorga chiqa boshlaydi. Mahsulotning erta pishar navlari nitrat darajasi ham o'rta va kech pishar navlariga nisbatan yuqori bo'ladi. Undan tashqari mana hamma viloyatlarning o'zini qovun tarvuz mahsulotlari bor. Asosan bizani Xorazm viloyati kechki navlari bilan, saqlanuvchi navlari bilan mashhur. Ularni hattoki mart oyigacha saqlash imkoniyati bor bizada. Qashqadaryoda may oyida agar yetkazib beriladigan bo'lsa, bizani Xorazm viloyati to mart oyigacha saqlab berish imkoniyatlari bor. Mana hozir zamonaviy omborxonalar tashkil etilgan, shularda ham saqlab bemalol shu o'rtada aprel may oyi bo'ladigan bo'lsa, bunda biz issiqxonalarda ham o'stirish imkoniyatlarimiz bor. Bizani ilmiy tadqiqot agentliklari shu bo'yicha ish boshlab qo'ydik. Bizlar bu yangi navlarni, chet el navlaridan, o'zimiz navlaridan shu issiqxonada ekish muddatlari, uni navlari haqida ilmiy ishlar olib bormoqdamiz. Demak, mana biz yil davomida shu o'zimizni eng shifobaxsh bo'lgan mahsulotlarga xalqimizni hamda eksportimizni ta'minlash imkoniyatiga egamiz. Bu hududlar kesimida ham olsak bo'ladi. Ayniqsa qovunchilik Sirdaryo, Jizzax yoki bo'lmasam Xorazm viloyatlarida Qoraqalpog'iston respublikasida juda ham yaxshi rivojlandi. Sababi shu hududlarda qovun juda ham yaxshi o'sib rivojlanadi. Aynan qovun uchun mos tuproq iqlim sharoiti mavjud hamda o'sha dehqonlarning ko'p yillik tajribalari mavjud. Agar statistikaga qaraydigan bo'lsak, yildan yilga qovundan olinadigan umumiy yalpi hosil, uni ekin maydoni ham kengayib bormoqda. Ayniqsa shu Xorazm viloyatida qovunchilik juda ham yaxshi rivojlanmoqda. Chunki Xorazmni shu aynan tuprog'i, u yerdagi havosi yoki o'sha aytib o'tganimdek, u yerda ekib yetishtiriladigan qovun navlari bu yerdan ushbu mahsulotni yetishtirish, yalpi hosil olish hajmini, hosildorlikni oshirishga imkon beradi. Mana shu o'rinda aytib o'tish lozimki, aynan Xorazm viloyatida shu qovunni shu kechki navlardan 40 tonnadan ziyod hosil olinmoqda. Respublikamizning ko'pgina viloyatlariga shu viloyatdan sifatli qovun yetib bormoqda. Yoki bo'lmasam Sirdaryo, Jizzax viloyatlarini oladigan bo'lsak, aynan shu hududlarda ham o'ziga xos shu markaziy mintaqani ta'minlay oladigan salohiyat mavjudki, o'sha yetishtirilayotgan qovunlar bugungi kunda bozorlarimizni to'ldirib turibdi. Demak, poliz ekinlardan tarvuz oladigan bo'lsak, bozorlarni kuzatadigan bo'lsak, yildan yilga ertaroq tarvuzlar bozorga kirib kelmoqda. Yildan yilga yetishtirish texnologiyasi takomillashtirilmoqda. Dehqonlarimizda iqtisodiy daromadga,
yerdan samarali foydalanishga bo'lgan qiziqish ortmoqda. Qancha ertaroq tarvuzni yetishtirsak, shuncha iqtisodiy daromad olishimiz mumkin. Bu fermerlarga demak foyda keltiradi. Iste'molchilarga bo'lsa, ertaroq shu tarvuzga bo'lgan ehtiyoj ta'minlanadi. Tarvuz va qovunning foydali xususiyati haqida bobokalonimiz Ibn Sino o'z fikrini bildirib, tarvuz jigar va buyrak kasalliklarini davolashda yordam bersa, qovun urug'i va po'stida tomirlarni kengaytirish hamda terini tozalashda keng foydalaniladi. Buyrak, qovoq va jigardagi toshlarni yo'qotishda bu mahsulotning foydasi bor. O'zbekistonning eng issiq o'lka bo'lganimiz uchun bu tetsivan qovun tarvuzlarini ayniqsa qovunlar dunyo sanaladi. Buni tarkibidagi temirlar, uglevodlar, kalsiylar hammasi insonga to'g'ri organizmga boradi. Shuning uchun iloji boricha qovun tarzi iste'mol qilgan yaxshi bo'ladi. Tarvuz va qovunning xillari ko'p, navlari ham ancha. Odatda bular erta, o'rta hamda kechki navlarga bo'linadi. Sadodar viloyati ham juda qovunchilik mashhur hamda juda yaxshi chet elga eksport qilish imkoniyatiga ega. Bu yerdagi bo'lgan oqiruv navlarimiz agar mana Toshkent hududida ekadigan bo'lsa, hech qanaqa ulardagi ularda 10 kilo, 5 kilo bo'layotgan navlarimiz esa bitta 1 kilo, 2 kilogina olishimiz mumkin. Shuning uchun har bitta dehqon, fermer bo'ladimi, ular o'z hududiga mos bo'lgan navlarni eksa, albatta ham ziyon ko'rmaydi, ham xalqni ta'minlashadi, ham o'zlarini ham yaxshi daromad olish imkoniyatlariga ega bo'lsa. Erta bahorda yetishtirilgan mahsulotlarimizni aprel oyidan bozorga chiqaradigan bo'lsak, xorij bozorlariga. Demak, bosqichma-bosqich ekish usullarini qo'llab, saqlab, ularni o'sha maxsus omborxonalarda kerakli haroratlarda saqlab, yil davomida o'sha xorijga yetkazib berish imkoniyatlarimiz mavjud. Shu bilan birga nafaqat bizga yangi uzilgan mevalarni sifatli yetkazib berishimiz mumkin, balki ulardan qayta ishlangan mahsulotlarni ham eksport qilishimiz mumkin. Buning uchun albatta shu tarvuz, qovun, umumiy poliz mahsulotlarini qayta ishlash sanoatini O'zbekistonda rivojlantirish kerak. Masalan, qovunni oladigan bo'lsak, qovundan 10 dan ziyod sifatli qayta ishlangan mahsulotlar olish mumkin. Jem, murabbo yoki qovun qoqsi, so'nggi yillarda mana qovundan demak, muzqaymoq tayyorlash bo'yicha ham tajriba o'zlashtirilmoqda. Bu xorijda ancha talabgor hisoblanadi. O'zbekistonda shu qovunni iste'mol qilinadigan qismi kesilib, uni maxsus muzlatish uskunasida muzlatib, uni qadoqlab, uni eksport qilish mumkin. Mana bu bo'yicha ham O'zbekistonning imkoniyatlari juda keng deb hisoblasak bo'ladi. Eslatma. Ba'zi ko'kimtir tusli qovunlar sizga pishmagandek tuyuladi. Jo'raqand, toshloq, ko'kcha va ko'kmag'iz navli qovunlar rangiga ko'ra ko'k bo'lsa-da, uni iste'mol qilishingiz mumkin. Poliz mahsulotlari sotib olishdan avval veterinariya ekspertiza xulosasini albatta talab qiling. Yetishtiradigan texnologiya me'yorida mineral o'g'itlarni qo'llansa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Lekin qovunni ham o'ziga yarasha yetishtirishda har xil hasharotlar, har xil kasalliklar uchrab turadi. Ulardan eng ko'p uchraydigan erta bahordan boshlab shira, oq qanat, o'rgimchakana, eng xavflilaridan hozirgi paytda qovun pashasi. Endi bularga qarshi albatta endi kurash chora qilmasak, butun mahsulotni yeb tamom qiladi. Shuning uchun mana hozir kimyoviy preparatlarning har xil turlari ko'payib ketgan. Eng me'yorlarni ishlatish me'yorlari kam, lekin ta'sir etuvchi moddalar ko'p. Shuning uchun ishlatayotganda qovunni har xil hasharotlar birinchi navbatda hasharotning turlarini yaxshi bilish kerak. Va qachon kurash chorasi o'sha dorilarning me'yorini yaxshi bilish kerak va shunda o'sha etilgan, tavsiya qilingan normani to'g'ri berish kerak. Shundagina u qovun mahsulotlarining tarkibida har xil kimyoviy moddalar bo'lmasligi mumkin. Dehqon tadbirkor fermer xo'jaliklarida dalada o'sha vegetatsiya davridan boshlab, ya'ni yerga urug' qadalgan davridan boshlab o'zlarini kimyoviy preparatlar bilan ishlash beruv davri bor. U aslida o'zi haliga dehqon tushunadigan darajada tavsiya qilingan kimyoviy preparatlardan foydalanish kerak. Agar keragidan ortiq sepadigan bo'lsa, qovun mahsulotlarining, tarvuz boshqa mahsulotlarning o'sish jarayoniga ta'sir qilishi mumkin, hujayralarni qaritib qo'yishi mumkin. Qisqasi, shu agar me'yorda bo'lmaydigan bo'lsa, mahsulotga keskin ta'sir qilishi ehtimoli bor. Agar bu kimyoviy preparatlardan foydalanmaydigan bo'lsa, bugungi kunda zararkunlar soni kundan-kunga ko'payib bormoqda.
Uşa zarakondalarını sonunu çekilmiş maksadda kimyo preparatlarını faydalanıp, bugün günde firma dehkanlarımız maşından kavunlarını istemek. Ta'kidlanganidek, issiq kunlar chekinib, havo harorati pasayishi bilan ekin maydonlarida bunday poliz ekinning kechki navlari el dasturxoniga tortiq qilinadi. Iste'molchilarimiz esa uni kelgusi yilning bahorigacha saqlashga harakat qiladilar. Xo'sh, bunga mutaxassislarimizning fikri qanday? O'zbekistonda yetishtirilayotgan qovun yoki tarvuz mahsulotlarini saqlash jihatini oladigan bo'lsak, ertaki mahsulotlarni saqlash muddati juda oz. Sababi ular erta pishar bo'ladi. Ular tezroq shu hosilni yetish intensivligi bor, o'simlikning biologiyasiga xos erta pishadi va erta pishish hisobiga o'sha etlari yuqoriroq hisob bo'ladi va uzoq muddat saqlanmaydi. Uni albatta yangilgicha qisqa muddatda shu 15-20 kun uzilgandan keyin iste'mol qilish talab etiladi. Endi o'rta pisharlari bor. O'rta pisharlari nisbatan uzoqroq saqlanadi. Bular ham o'sha 1 oy, 1.5 oygacha saqlab sifatli saqlash sharoitida uni iste'mol qilishimiz mumkin. Eng asosiysi saqlashga moyil, demak, poliz mahsulotlarimiz bular kech pishar hisoblanadi. Sentyabr oyida pishib yetilsa, masalan, sentyabr oyida pishib yetilsa, uni pishishi bilan uni iste'mol qilib bo'lmaydi. Chunki uni saqlash davomida ta'mi o'zgarib, sifat ko'rsatkichlari oshadi. Borgan sari yuqori sifatli mahsulot olish uchun albatta saqlashga sharoitga e'tibor qarashimiz lozim. Endi saqlashga ham oladigan qovunimiz demak, turli xil mexanik shikastlanmagan, ulardan xoli bo'lgan, chirish joylari bo'lmagan, urilmagan qovunlarni saqlaymiz. Gap kechki muddatda yetishtirilgan bunday poliz mahsulotlarini saqlash haqida borar ekan, uni qanday va qay holatda me'yorda ushlab turishning yo'riqlari ham mavjud ekan. Saqlayotgan qovun tarvuzimiz uni vazni kamida 5-6 kilo bo'ladi. Agar uni yerga qo'yib qo'yadigan bo'lsak, albatta u o'zini hajmini pastga bosgan hisobiga chirishi, saqlashga moyil bo'lmasligi. Shuning uchun ularni osib qo'yiladi. Hajmi bir xil hajmga yoyiladigan o'sha qamishlardan to'qilgan yoki setkalardan to'qilganiga osib qo'yiladiki, o'sha shikast yetkazish darajasi past bo'lish kerak. Keyin salqin joyda saqlanadi. Havo shamollash tizimi ventilyatsiyasi yaxshi bo'lishi kerak, chunki qovun tarvuz saqlashimizda havo harorati kamida 75-80% bo'lishi kerak. U yertolalarimizda shu sharoit mavjud. Havo dimlanib qolishi kerak emas. Doimiy shamollab turgan muzdek joylarda saqlanish kerak. Yoki uni qovunni setkalarda ilib qo'yish imkoniyati bo'lmasa, albatta turli xil qamishlardan yoki boshqa to'qilgan narsalardan tegiga qo'yib, uni yerda ham saqlashimiz mumkin. Lekin shunda ham o'sha umumiy qovunni vazni bir joyga tushish kerak emas, tarvuz vazni yoyilib turish kerak. Mana shularga e'tibor qaratishimiz lozim. Endi saqlash davomida, masalan, saqlash davomiyligi 1.5-2 oy bo'lishi mumkin, 4 oy bo'lishi mumkin. Uni doimiy kuzatib borishimiz lozim. O'sha qaysidir joyi shikastlangan bo'lsa, albatta uni o'sha saqlashdan chiqarishimiz lozim. Umumiy shikastlangan, chirigan, kasallangan tarvuz qovunini iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Chunki o'simlikning biokimyoviy tarkibi o'zgaradi. O'zgargan hisobiga inson organizmi uchun u zararli hisoblanadi. Shuning uchun o'zimiz saqlayotgan qovun tarvuzi sifatli saqlanganini iste'mol qilishimiz lozim. Albatta, uni kesgandan keyin o'sha ta'mi hidi chiqib turishi kerak. Hidlab uni iste'mol ozgina yeb ko'rib, keyin demak bolalarimizga yoki oila a'zolarimizga berishimiz kerakki, unda ham e'tibor qilinadigan jihatlari bor. Shu o'rinda yana bir savol tug'iladi. Qovun o'z xususiyatiga ko'ra hazmi og'ir hisoblanadi. Yaroqlilik jihatdan ham tez buziluvchan. Kaloriyasi esa tarvuzga nisbatan ancha yuqori darajada. Eslatma. Qovun tarvuzning yangi uzilganligini bandidagi dumchasi quruq yoki ho'ligidan bilish mumkin. Ranglari tiniq. Ko'targaningizda tarvuz yengilroq, qovun esa shakliga qaraganda og'irroq bo'lgani ma'qul. Agar poliz mahsuloti eski bo'lsa, ranglari sarg'aya boshlaydi. Ayrim joylarda iste'molchilar ishonmaydi. Kesib berdi, ko'radi. Keyin hali uchburchak qilib, yoki to'rtburchak qilib ozib kesib beradi. Haqiqatan u pishgan tarvuz, lekin yana joyiga qo'yadi. Bu gigiyenistik noto'g'ri narsa, chunki bu mikroblar hozir juda atrofda ko'p,
çay ko'p. Shuning uchun bu zararlab keyinchalik o'tib bakteriya, mikroorga, zamburug'larni ko'payib ketib, ayni har xil kasalliklar olib kelib qolishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha kesmasdan ishonib olsa maqsadga muvofiq. Qovun tarvuz sotilayotganini guvohi bo'lyapmiz. Mazkur holatda o'zi qanday tartibda sotilishi kerak mazkur mahsulotlar? Nimalarga e'tibor berish kerak iste'molchi? Chunki kunora mana shunaqa vaziyatda mana deylik o'zingiz ham yoki yaqin qarindoshlaringiz hayotda shunaqa narsalar kuzatiladi. Tarvuz yeganda ich ketib qoldi, atrablini bo'ldi degan jihatlar bo'ladi. Va bu holatda ham agar iste'molchilar mana shu poliz ekinlari, sabzavot mahsulotlarini xarid qilayotgan paytda mazkur mahsulotlarning turi, ularning navi to'g'risida ma'lumotga ega bo'lish kerak. Bevosita sotilayotgan mahsulotlar hududiy sanitariya epidemiologiya markazlarining xulosalari olingan bo'lishi kerak. Ya'ni mahsulotlar laboratoriyada tekshirilib, ular iste'molga yaroqli yoki yaroqsiz emasligi to'g'risida ma'lumot bo'ladi va siz sotish mumkin. Shunda iste'molchi avvalambor mazkur hududda sharoitdagi ko'cha sharoitida deylik uy shu ko'p qavatli turar joylarining atroflarida sotilayotgan agar mana shu poliz ekinlari bo'ladigan bo'lsa, eng avvalo sotuvchidan mazkur mahsulotlarni shu sanitariya epidemiologiya markazlarining xulosalari mavjudligi sot haqiqatdan iste'molga yaroqli to'g'risida xulosa mavjudligi mavjudligini tanishib chiqish kerak. Chunki ular kunlik o'sha ma'lumotlar yangilab, o'sha sotish to'g'risida ma'lumot berishadi. Va bevosita u ham iste'molchining o'sha xavfsiz oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilishi uchun zamin yaratiladi. Barcha veterinar mutaxassislarni yig'ib, ularga topshiriqlar berilgan, ya'ni poliz mahsulotlarini iste'mol uchun yaroqli yoki yaroqsizligini o'z vaqtida tekshirib, iste'molchilarning dasturxonini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida. Barcha laboratoriyalarimiz maxsus tez tekshirib berish xususiyatiga ega bo'lgan laboratoriyalar bilan jihozlangan. Ya'ni joyida o'sha tarvuz bo'ladimi, qovun, poliz mahsulotlarini joyida chiqib, tekshirib nechidir daqiqalar mobaynida uni iste'mol uchun yaroqsizligini aniqlab, veterinariya ma'lumotnomalari beriladi. Bundan tashqari mana tarvuz, qovun mahsulotlari, poliz mahsulotlarini bozorlarda, bozor filiallarida yoki de bozor hududiga tutash bo'lgan hududlarda, ya'ni qonuniy dislokatsiyasiga ega bo'lgan bozor mutasaddilari tomonidan nazorat qilinadigan obyektlarda veterinariya sanitariya ekspertizalari olib borilib, iste'molchilarga yaroqli mahsulotlarni taqdim qilinadi. Masalan, bo'lsa aytadiki, tarvuz ko'proq yeydi. Endi bizda odamlar shunaqa qiziqki, tarvuz, qovun hammasi ekilayotgan paytda yaxshi, ya'ni qonun qoidaga rioya qiladigan dehqonlar bor. Pulga his qo'ygan tadbirkorlar bor. Har bir tarvuz qovunning yetilish muddati bor, o'sish muddati bor, kelish muddati bor. Uni yetilish tarafi bor. Unga qancha ko'p o'g'irlangan yoki qayerdan olib kelgan selektor solinish oqibatda, ya'ni tarvuz birdaniga o'zining vaqtida emas, o'zining erta vaqtda kattalashadi, ham qizaradi, lekin bunda maza matar bo'lmaydi. Tarkibida juda ko'p miqdor kimyoviy moddalar bo'ladi. Olgan tarvuz qovunini biz o'yga olib keladi. Yana tarvuz qovun olib keling deydi, shartlagan qo'yiladi, qo'l ham yuvilmaydi, kesiladi. Oddiy narsa, qovun tarvuz, ho'l meva olib kelgandan keyin yuvib, artib, tozalab, keyin dasturxonga berish kerak. Bizada shu tartibga rioya qilmaslik daraja juda yuqori. Ko'pincha muzdek bo'lsin deydi tarvuz qovun. Tarvuz soyadi, shundan qo'yadi, halining ichiga qo'yadi. Tarvuz soyilgandan keyin ustini mana bizda ham bo'lgan plyonka deymiz. Plyonkani tortish kerak, qo'yib qo'yish kerak. Nimaga? Halining turgan har xil moddalarni oziq-ovqat hidi ham boshqasi ham unga yuqmaydi. Iste'mol qilganda ham biror bir zaharlanish yoki ichketarlik holiga olib kelmaydi. Ikkinchidan u shamol tegib burishib qolmaydi. Qovun masalasida juda ham ehtiyot bo'lish sababi. O'zi bizda o'zbeklar nima deydilar? Qovun bu og'ir modda deyiladi. Eski tentlarga ertalab nohorga tursang, bitta yopkanoni qo'ysak, kunuzi kunuz haqiqatdan hazm bo'lishi qiyin uni. Endi qovun agardaki uringan bo'lsa, u tez achish xususiyatiga ega. Tarvuzga nisbatan. Tarvuzda bilinadi, qovunda sal ezilsa ichiga o'tib ketadi.
Qovun sivilganning ichida urug' yopishmasdan ichiga cho'kkan bo'lsa, demak bu aynaga. Ta'kidlash kerakki, aksariyat hollarda dalalarda yetishtirilgan qovun va tarvuzlar savdo peshtaxtalariga tortiq etilar ekan, hamma vaqt ham uni xaridorlarga yetkazib berish masalasi talabga javob bermaydi. Umumiy oladigan bo'lsak, qovun tarvuzi demak uzib olingandan so'ng uni saqlash sharoitiga, xaridorga yetib borguncha bo'lgan saqlash sharoitiga e'tibor qaratish lozim. Issiq optoda qolib ketgan, demak, qovun tarvuz ochiq maydonda, demak, aynish ko'rsatkichi oshadi. Oshadi. Uni saqlanuvchanligi ham buziladi, ichida biokimyoviy tarkib ham buziladi. Shuning uchun ham agar xorij tajribalaridan olib qaraydigan bo'lsak, asosan qovun tarvuz mahsulotlari, demak, supermarketlarda salqin sharoitda saqlanadi. Uni shu havo namligi 75% atrofida bo'ladi yoki umumiy, demak, sotilayotgan mahsulotda o'sha nima deydi, pavilyonim deymizmi, shunaqa joyi 25 atrofida issiq bo'ladi. Iste'molchi uni olgandan keyin ham uyga olib kelib optovga qo'yib qo'ymaydi, masalan, sabzotlar, uni ham o'sha muzlatkichlarda yoki yerto'lalarda saqlaydi. Saqlash sharoiti mavjud. Mana shularga e'tibor qaratadigan bo'linsa, demak, mahsulot iste'molchigacha bo'lgan muddatda yoki o'sha bosqichda sifatli yetib boradi. Ochiq maydonlarda yoki turli xil sanitariya gigiyenalarga amal qilmagan holda ularni saqlab sotish bu maqsadga muvofiq emas, u tavsiya etilmaydi. Shuning uchun ham ko'proq xarid qilinayotganda uni sotilayotgan joyini sanitariya gigiyena sharoitiga, uni qaysi sharoitda optovda salqinda yoki umuman qanaqa joyda saqlanayotganligi, mahsulot qachon kelib tushganligiga, uni yangi yoki eskiligiga, bundoq tarvuz oladigan bo'lsak, masalan, o'sha paligiga e'tibor qaratish lozim. Paligidan uzilganda uni qurib qolishlari bor. Shu joylarga ham e'tibor qaratish lozim bo'ladi. Qishloq xo'jalik moslashtirilgan tumanlarimizda poliz ekinlari, sabzavot ekinlari yetishtiriladi va deylik shahar masiga olib kelib bevosita sotish yo'li qo'yilgan, alohida bir tartib, litsenziya talab qilinmaydi bu faoliyat bilan. Faqatgina asosiy majburiyat sotuvchiga qo'yiladi va bu to'g'ri jarayon, chunki dehqon olib kelib bergandan keyin mahsulotni bevosita sifati, uni ayrim turdagi mahsulotlar bor, sotilayotgan paytda ma'lum kunni miqdori, chunki uzilgandan keyin aynish jarayonini kuzatish mumkin yoki qanaqadir u balki temperatura yana past haroratda saqlanishi kerak edi. Biz quyoshda issig'ida oftobda tarvuzlarni qo'yiladi, uni sotib olib ketib uyga borsangiz, balki iste'molchi uchun yaroqsiz holatga kelgan bo'lish holatlar bo'ladi. Shu nuqtai nazardan ham mazkur xarid qilgan mahsulotingiz ko'cha sharoitida, dala sharoitida shunaqa uyga yo'l qo'yilishi mumkinmi? Yo'q, o'zingiz agar iste'mol oddiy fuqaro sifatida bu narsani bilishingiz kerak va undan talab qilishingiz kerak. Avvalo joyi noqulay, qoq quyosh ostida sotilishi, qolaversa sotuvchilarning sanitariya qoidalariga zid o'laroq bu poliz mahsulotlari talab darajasida emasligi odatiy holga aylanib qolgan. Tavsiyamizni bergan bo'lardik, shu qovun tarvuz mahsulotlari yopiq sharoitli inshootlarda, aynan shu salqin joylarda sotish. Chunki uni sifat ko'rsatkichlari, uni saqlash sharoiti barchasi bu faqatgina iste'molchining sog'lig'iga foyda bo'ladi. Albatta, shu ko'chalarda, yo'l chetlarida sotilayotgan tarvuz qovunlarini olishda albatta ehtiyotkor bo'lish kerak. O'sha yuqorida aytib o'tganimdek, maxsus sharoitlarda saqlanayotgan qovun tarvuzni olish bu maqsadga muvofiq. Bu masalaning bir jihati, ammo mahsulotni sotib olgandan keyin uni iste'mol qilishda, me'yorda saqlashda yana nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Obunotlarga yaxshi bo'ladi. Bozor yaxshi tortyapti. Mana ko'p iste'molchilarimiz faqat shu narsani aytadiki, kelganda dori ko'p yeganmi, yemaganmi yoki shuni bizga kesib bering degan shunaqa talab bo'ladi. Shunga nima fikr bildira olasiz? Tekshiriladi. Olib kelgan yukimiz tekshirilib, keyin sotiladi. Mana kimyoviy preparat sepilgandan keyin albatta o'simlik stressga tushadi. O'sha stressdan chiqarish uchun mikroelementlar bor. O'stiruvchi moddalar bor. Shulardan foydalanganimizda haligi beriladigan ko'p mineral o'g'itlarning o'rniga
o'zi tarkibida erib ketadigan mineral gumini kislotalarga o'xshagan tarkibida temir, kobalt, mis, hali o'simlik uchun kerak bo'ladigan dorilar qo'shib ishlatilyapti. Mana xulo qilsa kelajakda mana shu preparatni ishlatganimizda haligi zaharli moddalar o'simlik tarkibi mevalarning tarkibida kamroq bo'ladi. Oldin o'zimizda yaxshi yetilgan mana tarvuz, ada qo'bollanda ramr tarvuzlarimiz bo'lardi. Bu eksport bop emas. Chunki bu yubkasi po'stiroq pishishcha chekasigacha bo'ladi. Endi hozir oxirgi paytlarda eksport bop tarvuz qovunlarini bu transport bop. Bu uzoqlikka ham chidaydi. Hozir yangi texnologiyalar qo'llanib ketdi. Ko'cha atqibiga tez yetilyapti. Aprelda ekilib uje may ayining oldida tarvuz chiqyapti. Endi bunga qarash uchun birinchi navbatda o'sha dehqonning o'zi pishgan tarvuzlardan olib chiqish kerak. Chunki o'zi uchun ham kerak, bu xalqimiz uchun ham kerak. Endi ko'rganda birinchi navbatda yaxshi yetilgan tarvuzlar ranglari tiniq bo'ladi. Hali hozir ko'proq krismin degan sortlari, shirin degan navlarimiz bor. Ular shunda ko'rganda o'zi rangi odamni jalb qiladi, chiroyli bo'lib ko'rinib turadi. Yana bir gap, qovun tarvuz daladan terilib olingach, xaridorga yetkazguncha nihoyatda ehtiyotkorlikni talab etadi. Sog'liqqa e'tiborlik tufayli qilgan shuncha mehnat va chekkan mashaqqatlar bir pulga aylanishi mumkin. Yo'llarning yaroqsizligi, poliz mahsulotlarining sotish jarayonidagi sanitariya talablariga javob bermasligi, uni peshona teri evaziga yetishtirgan dehqon uchun ortiqcha xarajatlarni keltirib chiqaradi.